Salom do'stlar. Bugungi sonimizda Makka shahri haqida siz eshitmagan eng qiziqarli 7 ta faktlarni aytib o'tamiz. Videorolikni albatta oxirigacha tomosha qiling va o'tgan galgi savolga javobni bilib olasiz. Agarda sizga qiziq bo'lsa, qulayroq joylashib oling. Makka shahriga musulmon bo'lmagan odamlarning kirishi Saudiya Arabistoni qonunchiligiga ko'ra taqiqlanadi. O'rta asrlarda ushbu qonunga amal qilmasligi uchun o'lim jazosi qo'llanilgan. Biroq tarixda ba'zi bir istisnolar bo'lgan. Makkaga kelgan ilk musulmon bo'lmagan inson bu italyan sayyohi Ludovik bo'lgan. U bu yerga 1503-yilda kirib kelgan. Yana bir musulmon bo'lmagan mashhur insonlardan biri Richard Burton bo'lgan. U 19-asrda Afg'onistondan soxta nom bilan Makkaga haj qilgan. Al-Haram masjidining 9 ta minorasi mavjud. Dunyodagi hech bir masjid bunday katta minoralarga ega emas. Masjid hovlisining uzunligi 165 metr, kengligi 111 metrni tashkil etadi. Uning umumiy maydoni 309 ming kvadrat metrga teng. U 4 ta darvoza va 44 ta kirish joyiga ega. Abraj al-Bayt minorasi osmono'par binolardan iborat. U hajmi jihatidan dunyodagi eng katta, Saudiya Arabistonidagi eng baland va musulmon dunyosida Burj Xalifdan keyingi ikkinchi o'rinni egallaydi. Ushbu imoratlar har yili 100 mingdan ziyod hojilarni qabul qiladi. 4 qavatli savdo rastalari hamda 800 ta mashinaga mo'ljallangan parkovkaga ega. Imorat shuningdek 2 ta vertolyot maydonchasiga ham ega. Dunyodagi eng baland soat. Qirollik minorasi yuqorisida diametri 80 metrlik soat bor. U Big Ben soatlaridan ham katta. Undagi soat millarini kechasi 17 kilometr, kunduzi 12 kilometr uzoqlikdan 10 million odam ko'ra oladi. Azon paytida xronometrni 21 ming oq va yashil lampochkalar yoritib turadi. Bu paytda uni 30 kilometr uzoqlikdan ko'rsa bo'ladi. Soat Germaniyada ishlab chiqarilgan, shamol, chang va yomg'irdan himoyalangan. Afrikadagi Mali saltanati hukmdori Mansa Musa 1324-yilda Makkaga haj safariga yo'l oladi. O'shanda davlat ayni rivojlangan vaqti edi. Shu bois ham 60 ming nafar xizmatkor, shuningdek tuya va boshqa jonivorlar podasi u bilan birga borgan. Ular birgalikda bir necha tonna oltin yuklab yo'l-yo'lakay kambag'allarga tarqatib kelgan. Shuningdek, har juma kuni karvon to'xtagan joyda Musoning buyrug'iga ko'ra masjid qurilgan. Biroq bunday qo'l ochiqlik Shimoliy Afrika va Yaqin Sharq iqtisodiyotini tang ahvolga solib qo'ygan. Chunki oltinning ko'p miqdordagi kelishi uning qiymatini tushirib, mahsulotlarga bo'lgan narx-navo ko'tarilishiga sabab bo'lgan. Dunyodagi barcha musulmonlar uchun Makka, Madina va uning atrofi muqaddas sanaladi. Bu yerda qurbonlikka keltiriladigan hamda iste'mol qilish uchun so'yiladigan jonivorlardan tashqari har qanday tirik hayvonlarni o'ldirish taqiqlanadi. Har qanday harbiy harakatlar va daraxtlarni kesish ham taqiqlanadi. Makka shahrining rasmiy boshlig'i Saudiya Arabistoni qiroli hisoblanadi. Har yili 5 million odam haj safariga keladi. Makka atrofidagi ko'chmas mulk bahosi doimiy ravishda o'sib boryapti. Makka toshli qumining 1 kvadrat metri ba'zi joylarda 150 ming dollarga baholangan. Bundan bir necha yil oldin Makka markazidagi uylardan biri 12 million dollarga sotilgan. 1979-yilning 20-noyabrida Al-Haram masjidi 500 nafar jangarilar tomonidan istilo qilingan. Bu paytda masjidda 6000 nafar kishi bo'lgan. Jangarilar boshlig'i Juhayman al-Utayba neft AQShga sotilmasligini, davlat g'aznasi sarf etilmay Saudiylar saltanati ag'darilishini talab etgan. Masjidni ozod etishga bo'lgan birinchi urinish samara bermagan. 22-noyabrda ikkinchi urinish amalga oshirilgan. Biroq masjid darvozalari turib bergan. 3-marta bu ishga 3000 nafar askar, 12 dona bronetransportyorlar va 5 ta vertolyot safarbar etilgan. Biroq terroristlar raketalar yordamida 3 ta mashinani portlatib, vertolyotni urib tushirishadi. Shunda Saudiya Arabistoni qiroli Fransiyaga yordam so'rab murojaat etadi. 4-dekabrda fransuz maxsus otryadi masjidga hujum qiladi. 200 nafar jangari halok bo'ladi. 2 hafta davom etgan jangda 255 ta hojilar halok bo'ladi.
Tergovdan so'ng Juhayman va 68 ta terroristlar boshi omma oldida tanadan judo etilgan. Bu Saudiya Arabistonida uyushtirilgan eng ommaviy qatl bo'lgan. Aziz do'stlar, o'tgan galgi sonimizda masjidlar soni bo'yicha qaysi davlat birinchi o'rinni egallaydi deb savol bergan edik. Demak, dunyoning eng ko'p masjidlari Indoneziyada joylashgan bo'lib, ularning soni 800 mingtaga teng. To'g'ri javob yozgan obunachilarimizga alohida rahmat. Demak, keyingi savol: 2015-yilda Makka shahrida 2200 dan ortiq ziyoratchilar nima sababdan halok bo'lishgan? Savolga javobni kommentariyada yozib qoldiring va albatta qiziqarli dunyo kanaliga obuna bo'ling.